Assalomu alaykum, hurmatli savdogar us kanalining kuzatuvchilari. Bugun Shamshiboy taxta va qurilish mollari bozori Namanganda joylashgan yangi taxtalar bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz. Narxlar haqida batafsil videoda kuzatishingiz mumkin. Mana yangi yuklarimiz kelgan. Pachkali rossiyski sifatlari a'lo darajada bemalol ko'rishingiz mumkin mana. Bu taxtalarimiz Rossiyada ishlab chiqarilgan. Razmerlari 10x2, 14x2, 9x2 santimetrli poli taxtalarimizdan iborat. Sifatlari a'lo darajada. Sasni 100%. Mana pachka holatda buni o'zi ko'rib bo'lmaydi. Buzilgandagi ko'rishingiz mumkin bemalol. Bular narxiga kelayotgan bo'lsak, 9x2imizni 30 ming so'm, 14x2imizni 45 ming so'm qilib beramiz. Ulgur jo'g'allarga, pachka bog'allarga yana o'tib ham beramiz, inshaalloh. Bu yerda esa lagerlik taxtamiz, razmeri 15x5, uzunligi 4 metr, listiva taxtamiz. Buni lagerga to'singa ishlatishadi ko'proq. Bu print sorti, garbilsizi. Buni narxini 125 ming so'm qilib beramiz. Hurmatli mijozlar. Keyingisi esa mana bundan ko'ra sal kattaroq deganlar uchun 17x 4.5 razmerimiz. Buni narxini 135 ming so'm qilib beramiz. Ini 17 sm, qalinligi 4.5 sm, uzunligi 4 metr, listva 135 ming so'm. Bu yerda esa poli taxtamiz. Buni narxini 55 ming so'm qilib beramiz. Razmeri ini 15 sm, qalinligi 2 sm, uzunligi 4 metr, sifatlari a'lo darajada, quruq. Mana tilinishlarini ham ko'rishingiz mumkin bemalol. Bir xilda garbili yo'q, 100% quruq taxtamiz. Bu esa strepili taxtamiz. Uzunligi 4 metr, ini 11 sm, qalinligi 3.5 sm. Buni pulini 60 ming so'm qilib beramiz. Bu esa kichikroq razmerdagisi. Bu ini 9 sm, qalinligi 3.5 sm, uzunligi 4 metr. Buni pulini 50 ming so'm qilib beramiz. Buni yonidagisi buni akasi hisoblanadi. Bu katta razmer so'raganlar uchun. Razmeri 14 sm, ini qalinligi 3.5 sm, uzunligi 4 metr, narxiga keladigan bo'lsa 75 ming so'm. Bular yuqorida aytib o'tgan 3ta razmerdagi strepili taxtamiz 100% Rossiyaning taxtasi, Belarusga emas, hurmatli mijozlar. Mana bemalol ko'rishingiz mumkin, tilinishlari a'lo darajada, garbili yo'q. Top. Keyingi mahsulotimizga keladigan bo'lsa 5 metrli tusillarimiz. Bu yerda esa 5 metrli tusillarimizdan listvet tusinimiz bor. Razmeri 15x5, uzunligi 5 metr. Buni narxini 180 ming so'm qilib beramiz. Keyingisi esa bu ini 17 sm, qalinligi 5 sm, uzunligi 5 metr. Lagerga to'singa ishlatishgan, uyga hozirgi zamonaviy ko'rinishda quritgan mijozlarimiz uchun kattaroq razmeri. Buni narxini 205 ming so'm qilib beramiz. Listva, buni sasnalari bor. Sasnalari arzonroq bo'ladi, hurmatli mijozlar. Esingizdan chiqarmang. Lekin sasnasini tavsiya qilmaymiz, lager to'singa ishlatgan. Bu yerda esa mana polilarimiz, ini 14 sm, qalinligi 2 sm, uzunligi 6 metr. Buni pulini 85 ming so'm qilib beramiz. Quruq sasni rossiyanik. Bu esa 11 sm, qalinligi 2 sm, uzunligi 6 metr. Buni pulini 65 ming so'm qilib beramiz, hurmatli mijozlar. Bu esa mana yangi kelgan tovarlarimizdan mana
ozgina chetlardan ochib ko'rishingiz mumkin. Taglari mana sifatli. Inshaalloh baholasi bilan narxini bemalol murojaat qilib so'rasangiz, har bir razmerdagi narxlarni alohida aytib beramiz, arzon qilib beramiz inshaalloh. Bu esa navbatdagi polimiz razmeri 11, ini qalinligi 2.6 2.7 chiqadi. Bu yo'q 11 dan oshig'i yo'qmaydi. Uzunligi 4 metr, puli 60 ming so'm. Garbil marbili bo'lmaydi. Sifatlari a'lo darajada, tilinishlari zo'r. Rossiyski 100% sasni. Mana tushirish jarayonlari bemalol ko'rishingiz mumkin. Qalin porsuragarlar uchun maxsus baholasi. Bu taxtamiz lap taxta deydi, dimovkali deydi, razmeri 8 2 minus voy bo'ladi, quritilgan hisobiga to'liq chiqmaydi. To'rqirra garbil marbillari yo'q. Kimga kerak bo'lsa, buni 22 ming so'm qilib beramiz. Sifatlari a'lo darajada, mana bemalol ko'rishingiz mumkin. Zavodskoy taxta, va xohlasa mana yangisi keldi. Bu keyingi mashinamizga yuklangan tovarlar, mana 5 metrli listvalarni yukladi. Razmerlari 17 ga 5, uzunligi 5 metrli. Buni pulini 205 ming so'm qilib beramiz. Blusesi strapila, razmeri ini 11, qalinligi 33, uzunligi 4 metr. Buni pulini 58 ming so'm qilib beramiz. Garbil yo'q, mana zavodga bemalol ko'rishingiz mumkin, hurmatli mijoz. Qo'qonga yetib boramiz. Sifatlari a'lo darajada. Mana. Qarach, qurada chunki qo'ygan kech bo'lishiga qaramay mana navbatdagi taxtamizni ham tushirib bo'ladi dedik. Akalar, xormani charchamadingizmi? Mana 6 metrli strapillarimiz har xil variantdagilari kelgan. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin, hurmatli mijozlar. Agar shu video sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, like va podpiska tugmasini bosib, do'stlaringizga jo'natib qo'yish unutmang. Yana bir bor eslatib o'taman. Manzilimiz Namangan shahar, Shamshiboy, Taxta va qurilish mollari bozori, 3-yo'lak, 586, 587 joy. Inshaalloh tashrif buyurib, bemalol savdo qilishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik.